Assalomu alaykum aziz muxlis, kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Doimiy bosh og'riqlari, reumatizmni davolashda immunitetni oshirib berish va ko'rishni tiklash, butun organizmni восстановление qilib beradigan alxadiya mahsulotlaridan xarid qilishingiz mumkin. Soch soqol o'stirish uchun minoksidil mahsulotlari 5-10-15%gacha, me'da qurtlaridan 100% xalos bo'lish uchun semirtirish mahsulotlari va sport pitaniyalarini xarid qilishingiz mumkin va o'zingizga kerakli bo'lgan joynamoz, taspe, misvo, zamzam suv, atir, barcha mahsulotlarni xarid qilishingiz mumkin. Assalomu alaykum aziz muxlis, Niderlandiyada Putinning sobiq kuyoviga tegishli mulk hibsga olindi. Niderlandiya prokuraturasi Vladimir Putinning to'ng'ich qizi hisoblangan Mariya Varansovaning sobiq eri Yorit tegishli Amsterdam chekasidagi yer uchastkasini hibsga oldi. Mulk hibsga olingani haqida kecha Niderlandiya nashri Britaniya gazetasi xabar berdi. Tergov ma'lumotlariga ko'ra, Putinning sobiq kuyovi tumanidagi 1432 kvadrat metr maydoniga egalik qiladi. Uzoq vaqt davomida Putinning do'stlari Arkadiy va Boris tuzilmalari yerga egalik qilishgan, ammo keyin Piesing uni 450 ming yevroga sotib olgan. Joriy yilning 12-may kuni Niderlandiya prokuraturasi yerni moliyaviy, iqtisodiy va ekologik huquqbuzarlik tufayli tortib oldi.